nega biz o'zimizga yoqmagan voqea hodisalarni oson va tezlik bilan o'zimizni hayotimizga tortib kelamiz kuni kecha biz sahifamizga zaharli statuslarni sharhlab berganimizdan so'ng juda ko'pchilik ayollar e'tiroz bildirdi ya'ni bu deydi bu falon ayol uchun moslashgan tema yoki bo'lmasam hech kim baxtsiz bo'laman deb turib turmushga chiqmaydi bu gaplarni qatta olib gapiryapsiz va hokazo va hokazo mana shunday e'tirozlar bildirildi bu yerda mana bunday degan narsa bor ya'ni siz biron bir narsani ko'rib voqea hodisani ko'rasizmi rasmni ko'rasizmi biron narsani o'qiysizmi har qanday narsa bo'lishidan qat'iy nazar o'qib turib ta'sirlandingizmi ko'rib turib eshitib turib ta'sirlandingizmi voy deb turib ta'sirlandingizmi yoki bo'lmasam xuddi shunday nafrat paydo bo'ldimi bu esa ong ostingizga xuddiki bir ham bir shirin bir mazali bir taomni yegisini keltirayotgan kabi ong ostiz buni tushunishni boshlaydi ya'ni ta'sirlandingizmi tamom demak menga mana shu narsa kerak ekan meni xo'jayinim shu narsani xohlayapti deb turib sizni hayotingizga olib kelishni boshlaydi nimaga desangiz chunki ong ostiz manau yaxshi narsa edi mana yomon narsa edi yo'q bizga yaxshisi kerak yomoni kerak emas degan saralov degan narsani bilmaydi yaxshi yomonga şey faqatgina biz ajratamiz ong ostimiz emas demak biz nimalarga ko'proq vaqtimizni sarflayapmiz nimalarni ko'proq eshityapmiz nimalarni ko'proq ko'ryapmiz mana shunga qarab turib biz ong ostiga tanlov beramiz va ong osti aynan meni xo'jayinimga mana shunday hayot kerak ekan degan tushunchani natijasida mana shu o'zimizga yoqmagan kunni ham ong ostimiz bizga tortib kelaveradi agar mana shunga o'xshash bilimlar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa keyingi safar nimalarni yanada yoritib berishimni xohlaysiz kommentariyada yozib qoldiring